Assalamu alaykum, hürmetlik radyo anlıqçı qarindoshlar. Qur'on buluqi programmamizning 10-chi soniga kelganinglarni qizg'in qarshi olamiz. Hürmetlik radyo anlıqçılar, hammalarga ma'lum bo'lgandek, biz bu programmamizda islom dunyosida parlagan mashhur olim Sayyid Abul A'la Mavdudi rahimahullohning Qur'oni Karimdagi 4 asosiy termin nomli kitobini diqqatingizga sunib kelyapmiz. İnşallah bugün huzuringizda bo'ldig'ini bu programmamizning 10-chi soni bo'ladi. Mikrofon oldida Abdullah Yalqun. Biz oldi bilan mana bu haqiqatni oydinlashtirib olgandan keyin ondan Musa alayhissalom bilan Fir'avnning o'rtasida zodi qandoq ziddiyatning mavjudligini, shundaqla Fir'avn va uning qavmining ozg'unligi zodi qandoq xarakterda ekanligini, Fir'avnning zodi qaysi ma'nodan ilohlik va roblik da'vosi qiladiganligini osonla tadqiq qilib chiqalaymiz. Bu maqsad uchun qani Qur'oni Karimning tövandagi oyatlarini tartib bo'yicha mulohiza qilib boqaylik. Birinchi, Fir'avnning o'rda amirlari ichida Musa alayhissalomning da'vatini bostirmoqchi bo'lgan kishilar bir tarafda Fir'avnga, ya'ni Fir'avnning o'rda amirlarining ichida Musa alayhissalomning da'vatini bostirib, uni yo'q qilmoqchi bo'lgan kishilar bir tarafda turib Fir'avnga mundaq deydi. Allah subhanahu va taala ularning degan bu so'zlarini Sura A'rofning 127-oyatida shundaq deb bayon qiladi. Musa bilan uning qavmini zaminda buzuqchilik terishqa, seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yib o'tamsan deyishgan bo'lsa, yana bir tarafda o'rda amirlari ichidagi, bir tarafdan bu kishilar deyishgan bo'lsa, yana bir tarafda o'rda amirlarining ichidagi Musa alayhissalomga iymon keltirgan bir kishilarga xitob qilib mundaq degan edi. Alloh buni ham Qur'oni Karimda buni bayon qilib shundaq deydi. Tad'unani li akfura billahi va ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun. Sizlar meni Allohga kufrlik qilishga, menda hech bir ilmiy pokiti bo'lmagan narsalarni uningga shirik keltirishga da'vat qilasizlar deb bu so'zni deydi. Yuqorqi tarix va asari atiqalarning vositasi bilan ashu davrdagi Misrga oid biz erishgan ma'lumotlarni mana bu har ikki oyatga qo'shib birlikda nazar soladigan bo'lsak, shuni aniq bilib olamizki, Fir'avn o'zimi va uning qavmimi rububiyatning birinchi va ikkinchi xil ma'nosi jihatdan boshqa ma'budlarni Allohga shirik qilib oladi hamda shularga ibodat qiladi degan xulosa chiqadi. Biz yuqoridagi dalillar va shuning bilan qo'shib ikki oyatga qo'shib turib buningga birlikda nazar soladigan bo'lsak, shuni aytib aniq oldimizga chiqadiki, Fir'avnning o'zi ham, uning qavmi ham rububiyatning birinchi va ikkinchi xil ma'no jihatdan boshqa ma'budlarni Allohga shirik qilib olganligini hamda shularga ibodat qilganligini iborat bu yakun chiqadi. Biz yanala har qatimqi darslarimizda deyotgandek qarindoshlar, yana aslatib o'tamiz. Biz darslarimizda Rob degan so'zningki yuqorqi darslarimizda o'tgan vaqtimizda 5 xil yig'inchoqlangan, xuloslangan 5 xil ma'nosi bor ekanligini degan edik. Endi bu yerda Fir'avn va uning qavminingki so'zlagan darsimizda rububiyatning birinchi va ikkinchi xil ma'nosidan bu jihatini aytganda boshqa ma'budlarni Allohga shirik qiladi. U qaysi ma'nosi edi? Robbning birinchi ma'nosi parvish qiluvchi, ehtiyojlarni qondiruvchi, tarbiyalovchi va o'stiruvchi edi birinchi ma'nosi. Ikkinchisi kapolatlik qiluvchi, xabar oluvchi, asrab qaruvchi, hal ahvollarni o'ngshug'uvchi degan bundaq ma'nosi bor. Ya'ni Fir'avn va uning qavmi qanday qiladi desa, Allohni parvish qiluvchi, ehtiyojlarni qondiruvchi, tarbiyalovchi va o'stiruvchi, kapolatlik qiluvchi, xabar oluvchi, asrab qaruvchi, hal ahvollarni o'ngshug'uvchi degandan iborat bu narsaga
bu xil ma'nidan Alloh subhanahu va taoloni itiraf qiladi va shuning bilan birga qo'shib buningga Allohdan boshqa ma'budlarni ham Allohga sherik keltiradi. Boshqa o'zi tiklib olgan ma'budlarni ham o'zi nimani tiklib olgan bo'lsa, bu mening ehtiyojimni qondiradi, bu meni tarbiyalaydi, bu meni o'stiradi, bu menga kafolat qiladi, mendan xabar oladi deb Allohdan boshqa ma'budlarni bu xil sifatlarni shularga nisbat berib turib, ularni Allohga sherik keltiradi va shularga ibodat qiladi. Bu jinoyat edi, ularning jinoyati. Navoda Fir'avn rostilla tabiatdan tashqari nuqtadan o'zini Xudo deb da'vo qilgandi. Ya'ni Qur'oni Karimda Fir'avnninki o'zini iloh deb da'vo qilayotgan da'vosida agarda Fir'avn rostilla tabiatdan tashqari nuqtadan o'zini Xudo deb da'vo qilgan, ya'ni men butun sabablar olamiga hukmronlik qilaman. Osmon zaminda mendan boshqa iloh va Robb yo'qdir degan bo'lsa edi. Agar bu so'zni degan bo'lsa, u chaqda u dinsiz hargizmo ma'budlarga cho'qinmagan bo'ladi. Fir'avn agarda o'zini butun zodi sabablar olamidan sirt, butun sabablar olami hammasini hukmronlik qilman. Kech kunduzni men qilman, quyoshni men chiqirman, bo'ronni men chiqirman, uylikni men tirildirman degandek bu jihatdan o'zini iloh, o'zini Robb deb e'lon qilgan bo'lsa edi, buni da'vo qilgan bo'lsa edi, u chaqda u dinsiz hargizmo ma'budlarga cho'qinmagan bo'ladi. U o'zini eng yuksak degandekin boshqa ma'budlarga cho'qinib, boshqa ma'budlardan meni parvish qiladi, meni hol ahvolimni o'ngshaydi, meni tarbiyalaydi, mening ishlarimni o'zgartiradi falon-piston degandek bu narsalarga boshqa narsalar, boshqa ma'budlarni sherik keltirib Allohga bu narsalarga cho'qinmagan bo'ladi. Chunki u eng yuksak bo'lgan bo'ladi agar o'zi da'vo qilayotgandek bo'lgan bo'lsa. Endi ikkinchi masala Qur'oni Karimda Fir'avnning mundaq deganligi naql qilingan. Alloh subhanahu va taolo Sura Qasosning 38-oyatida Fir'avnning shu so'zini naql keltirib mundaq deydi. Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin g'ayri. Ey o'rda ahli, men o'zimdan boshqa sizlarning yana bir ilohinglarning borligini bilmayman deb bu so'zni degan. Yana Alloh subhanahu va taolo Sura Shu'aroning 29-oyatida shunday deydi. Bu so'zni Fir'avn Musa alayhissalomga qartib deganda: La in ittakhazta ilahan g'ayri la aj'alannaka minal masjunin. Agar mendan g'ayrini iloh qilib oladigan bo'lsang, seni cho'qim mahbuslarning orasiga tiqib o'taman. Bu so'zni degan. Endi bu so'zlarning ma'nosi qandaqdir Fir'avnning o'zidan boshqa barliq ilohlarni rad qilganligi bo'lmaydi. Yuqoridagi bu ikki oyatda so'zlangan bu so'zlarning ma'nosi Fir'avnning qandaqdir o'zidan boshqa barliq ilohlarni rad qilganligi bo'lmaydi. Balki uning maqsadi faqatla Musa alayhissalomning da'vatini rad qilish edi. Chunki Musa alayhissalomning da'vat qilayotgani yolg'iz tabiatdan tashqari ma'nidagi ma'bud emas. Chunki Musa alayhissalomning da'vat qilayotgani hargizmi faqat va faqat tabiatdan tashqari ma'nidagi ma'bud emas, balki madaniyat, siyosat jihatdami, cheklash va yo'lga qo'yish jihatdami, oliy hukmronlik nuqtasidami hammaning xo'jayini bo'lgan ilohga itoat qilish edi. Hargizmi faqat va faqat tabiatdan tashqari bo'lgan osmon zaminning yoritilishi, rizq berilishi, kech kunduzning bo'lishi, bu jihatdan mushuninga iymon etib qo'yish, ya'ni Allohning ilohning shu sifatiga ham, shu qudratiga ham iymon etib qo'yish, tabiatdan tashqari bo'lgan bu ma'noda ham Allohni ma'bud deb e'tirof qilishlar emas edi. Buningga iymon etib qo'y degan emas edi. Balki nimati? Uning bilan birga madaniyat, siyosat jihatdami, cheklash va yo'lga qo'yish jihatdami, oliy hukmronlik nuqtasidami hammaning xo'jayini bo'lgan ilohga itoat qilish. Boshqa yo'lingiz yo'q sizningki. Allohga shunday iymon keltirasizki, uni shunday tabiatdan tashqari ma'nodan ham ma'bud, birdan bir ma'bud deb qaraysiz. Uningdan keyin butun madaniyat ishlaringiz, siyosatingiz, cheklash va yo'lga qo'yish butun qonunlaringiz oliy hukmronlik nuqtasidan hamma jihatdan birdan bir ana shu Alloh subhanahu va taolo eng oxirgi hukmni berguchi, shuning yo'l yo'riqsiz, shuning ijozatisiz hech qanday bir ishni elib borolmaysiz.
ana shuning buyrug'iga mukammal holatda bo'ysunsiz, mukammal holatda itoat qilasiz deb da'vat qilgan edi. Shunlashqa Fir'avn o'z qavmiga sizlarning bundaq ilohinglar mendan boshqa hech kishi emas degandan keyin dedi. Madaniyat siyosat jihatdan cheklash va yo'lga qo'yish oliy hukmronlik nuqtasini hammasidan yuqori bo'lgan, itoatga ega bo'lgan bundaq ilohinglar mendan boshqa hech kishi emas degandan keyin Musa alayhissalomga tahdid selib nima degan desa, agar sen ashu ma'nidan mendan boshqa qandoqli birini iloh deb qaraydi ekansan, seni zindonga tashlayman degan edi. Bundan boshqa yana Qur'onning oyatlaridan, shundaqli tarix va asar atiqi tadqiqotlaridan Misr fir'avillarining faqatla mutlaq hukmronlikni da'vo qilib qolmasdan, balki xalqning qalb ruhini texmi mustahkam qamal qilish uchun o'zlarini ilohlarga urug' tuqqan qilib ko'rsatib, muqaddaslikni da'vo qilib kelganligini bilib olg'ili bo'ladi. Bunda qilishda qandaqdir hargiz shu fir'avillarla yig'ana bo'lib qolmasdan, dunyodagi nurg'unlagan shohiy xonadonlarmi o'zining siyosiy hokimiyatini texmi mustahkamlash uchun tabiatdan tashqari ilohlik va rububiyatlikdimi o'zlarini hassidar qilib ko'rsatib kelishgan va xalqning cho'qim ular oldida bandachilik murosimlarini o'tkazib turishini vojib qilib belgilashgan. Amaliyotda buning xarakteri faqatli usti qurilma bo'lishdan iborat bo'lib, ularning asli maqsadi hokimiyatning mustahkamligi edi. Buning uchun ular tabiatdan tashqari ilohlikni da'vo qilishni chora tadbir o'rnida suiiste'mol qiladi. Shunlashqa Misr va boshqa johiliyatparast davlatlarda har doim siyosiy zavollikqa ergashib, shohiy xonadonlarning ilohligimi butunlay tugishib kelgan. Taxt kimning olqiniga tushsa, ilohlikmi shuningga yo'tkilib kelgan. Uchinchisiga kelsak, Fir'avnning asli da'vosi tabiatdan tashqari ilohlik emas, balki siyosiy xudolikdan iborat edi. Fir'avnning asli da'vosi tabiatdan tashqari ilohlik emas, balki siyosiy xudolikdan iborat edi. U rububiyatning 3-chi, 4-chi va 5-chi xil uqumlari jihatdan men Misrning va uning xalqining oliy parvardigori, ya'ni overlord deb ingliz tilida masalan lordlar deb ataydi-ku, hukmroni, oliy podshohi. Men Misrning va uning xalqining oliy parvardigori. Mushu davlatdagi hamma vositalarning va butun narsalarning xo'jayini. Buningdagi hokim mutlaqlik huquqi menga mansub. Uningda madaniyat va ijtimoiyat meni markaz qilgan bo'lishi lozim. Bu davlatda madaniyat va ijtimoiyat meni markaz qilgan bo'lishi lozim. Mening qonunimdan boshqa o'zgalarning qonuni ijro qilinmasligi lozim deb da'vo qiladi. Fir'avnning da'vosi bu edi qarindoshlar. Qur'oni Karimning tilida uning da'vosining asosi bunday bayon qilingan. Alloh subhanahu va taolo uning da'vosining va uning Fir'avnning qanday da'vo qilganligini Sura Zuhrufning 51-oyatida bunday bayon qiladi. Wa nada fir'aunu fi qawmihi qala ya qawmi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Fir'avn o'z qavmi ichida shunday nido qilib, "Ey qavmim, men Misr podshohligining xo'jayini emasmi? Ostimdan eqib turgan bu daryolar mening emasmi? Ajiba ko'rmamsizlar?" deb nido qildi. Mana bu dal Namrudning rububiyat da'vosining asosi edi. İbrahim alayhisalom bilan jadallashgan ilgirki darslarimizda so'zlab o'tdik. Namrudning ham rububiyat o'zini iloh deb qilgan da'vosining asosi ham bu edi dedi. Bu vaqtda Alloh subhanahu va taolo Sura Baqaraning 258-oyatida mundaq deydi. İbrahim bilan jadallashgan kishining holini ko'rdingmi? Uning jadali İbrahimning Parvardigorining kimligi to'g'risida edi. Bu faqat Allah'ның uni podshoh qilib qo'yganligidan edi, deydi Alloh subhanahu va taolo. Yana dal mushu asosda Yusuf alayhissalom bilan zamondosh podshohmi davlat fuqarolariga Rabb bo'lib olgan edi. 4-chi, Fir'avn va Fir'avn ahli qarshilik ko'rsatib
jadal qilishgan Musa alayhissalomning da'vati aslida olamlarning Robbidan boshqa hech kishi har qanday ma'nidan ikkinchi iloh yoki Robb bo'lolmaydi. Fir'avin va Fir'avin ahli qarishlik ko'rsatib jadal qilishgan Musa alayhissalomning da'vati nimati aslida? Desangiz, uning da'vati aslida nimati? Olamlarning Robbidan boshqa hech kishi kim bo'lishidan qat'iy nazar har qanday ma'nidan ikkinchi iloh yoki Robb bo'lolmaydi. Ana shu Allohlar tabiatdan tashqari ma'nidanmi iloh va siyosiy, ijtimoiy ma'nidanmi iloh. İbadet ve çokunuştumu fakat onun kulu buluşu lazım. İbadet ve çokunuş mu fakat onun kulu buluşu. Hem de bendiçilik ve itaat mu onun kulu has buluşu. Boysunuduğun kanun mu onunla buluşu lazım. Mana bu uçuq mücizler bilen Allah Teala meni elçi kılıp evetti. Allah men arkalık özünün ruhsat çekleme buyruqlarını buyuruyordu. Şunlaşqı bu bendelerinin yetekçilik hukuki senin kulunda emas, menin kulumda buluşu lazım degenlerden ibaret edi. Fir'avinga şunlaşqı bu bendelerinin, bu xalqning yetekçilik hukuki senin kulunda emas Fir'avin, belki menin kulumda. Allah menin kulumga tushadi bu narsani. Menin kulumda buluşu lazım degenlerden ibaret edi. Şu vajdan Fir'avin ve onun hükümet erbabları qaytılab bu ikkisi bizni zimindan qo'g'lab chiqarib, o'zi egallab olmoqchi. Hamda davlatimizning e'tiqod, madaniyat tuzumlarini yo'qotib tashlab, o'z tuzumini o'rnatmoqchi deyishgan edi. Alloh subhanahu va taolo bu haqda Sura Hudning 96 va 97 oyatida mundaq deydi. "Va laqad arsalna Musa bi ayatina va sultanin mubin ila fir'auna va mala'ihi fattaba'u amra fir'auna وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ." Biz Musa'ni hakikaten ayetlerimiz ve roşan deliller yani mucizeler bilen Fir'avinga ve onun kavminin çoğunlarına peygamber kılıp evetken edik. Ama ular Fir'avinning buyruğuna ergeçti. Vahalenki Fir'avinning buyruğu doğru emas idi. Allah subhanahu wa ta'ala Sura Duhanning 17 oyatidan 19 oyatigacha mundaq deydi. "Wa laqad fatanna qablahum qawma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim an addu ilayya ibadallahi inni lakum rasulun amin wa an la ta'lu 'ala Allahi inni atikum bisultanin mubin." Ulardan ilgari biz haqiqatan Fir'avinning qavmini sinagan edik. Ularga esil bir payg'ambar keldi va ularga Allohning bandalarini menga topshirib beringlar. Men sizlarga omonatdor payg'ambarman. Allohga manmanlik qilmanglar. Men sizlarga tayin qilinganligimning ro'shan mo'jizalarini elib keldim dedi. Yana Allah subhanahu wa ta'ala Sura Muzammilning 15-16 oyatida mundaq deydi. "Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula fa'akhadnahu akhzan wabila." Ey Makka ahli, shubhisizki biz Fir'avinga bir payg'ambarni avatgandak sizlarning ustinglardan guvohlik berguchi bir payg'ambarni avatdik. Fir'avin payg'ambarga osiylik qilib edi, biz uni qattiq jazoladik. Allah yana Sura Tahaning 49-50 oyatida mundaq deydi. "Qala faman robbukuma ya Musa?" "Qala robbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada." Fir'avin shundaq dediki, "Ey Musa, sizlarning parvardigoringlar kim?" Musa alayhissalom, "Parvardigorimiz shundoq zotdirki, hamma narsaga shakl ato qildi, ondan ularga yo'llarini ko'rsatdi" deb javob berdi. Bu javobni anglagandan keyin Fir'avin nima dedi? "Qala fir'aunu va ma robbul alamin? Qala robbus samawati val ardi va ma baynahuma in kuntum muqinin.
قال لمن حوله ألا تستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. Bu yerdeki bir qancha oyatlarda Musa alayhissalom bilan Fir'avnning o'tirisidagi munozara nihoyat go'zal bir shaklda tilg'ilindi. Alloh subhanahu buni Qur'oni Karimda oyatlar tilg'ildi. Fir'avn aytdiki, olamlarning parvardigori degan nima? dedi Fir'avn. Musa alayhissalom javoban, u osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun mahluqotlarning Robbidir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, dedi. Fir'avn cho'ristiklarga dediki, anglayapsizlar, dedi. Musa alayhissalom, u sizlarning Robbinglardir va sizlarning ilgirki ajdodlaringlarning Robbidir, dedi. Fir'avn so'rindikilarga, sizlarga amatilgan bu elchi butunlay majnunda qiladi, dedi. Musa alayhissalom, u mashriqning, mag'ribning va ularning orasidagi hamma mahluqotning parvardigoridir. Agar sizlar aql bo'lsanglar, dedi. Fir'avn, agar mendan g'ayrini iloh qilib oladigan bo'lsang, seni cho'qim zindonga tashlayman, dedi. Allah Sura Tahaning 57-oyatida deydi-ki, "Qala ajitana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa." Fir'avn oxir dedi-ki, "Ey Musa, sehring bilan bizni zaminimiz Misrdan chiqarib etish uchun keldingmi?" dedi. Sura G'afirning 26-oyatida Fir'avnning yana bir so'zini naql qilib Alloh subhanahu va taolo shunday deydi. Fir'avn aytdiki, "Meni qo'yib etinglar, Musoni o'ldiraman. Musa Parvardigorini yordamga chaqirib baqsin. Men qo'rqamanki, Musa dininglarni o'zgartirib etadi yoki davlatda qalaymaqonchilik tug'diradi." deb bu so'zni deganda, endi ular aytishdiki, ya'ni Fir'avnning qavmi aytishdiki, bu ikkisi rostilla sehrgar ekan. Bularning maqsadi sizlarni sehr kuchi bilan zamininglardan chiqarib etish va sizlarning ulgulik turmush yo'linglarni yo'qotib tashlashdir. Endi yuqorqi bu barliq oyatlarni tartib bo'yicha o'qib chiqadigan bo'lsak, shuni ochiq bilib olamizki, rububiyat haqida dunyoning hamma yeridagi o'xshash bo'lmagan qavmlar orasida azaldan davomlashib kelayotgan ashu azg'unliq Nil sohillariga zulmatini yaygan edi. Hamda butun payg'ambarlar azaldan da'vat qilib kelgan ashu chaqiriq tarafga Musa va Harun alayhissalomlar kishilarni chaqirgan edi. Qadrli radio anglovchi qarindoshlar, Qur'on buluqi programmamizning 10-soni bugun mush yergacha davomlashadi. Inshaalloh Alloh umr bersa, yana mushu soatlarda sizlar bilan naq maydon programmamizda ko'rishguncha sizlarni ana shu mehribon ikimiz Robbimiz Janobi Alloh subhanahu va taolaga topshiramiz. Qarindoshlar, butun dunyodagi barliq qarindoshlaringlar uchun va kamina ojiz uchun ham ijobatlik duolaringlarda duo qilib qo'yishinglarni chin qalbimdan umid qilaman. Va axiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin va sallallohu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatulloh.